Mesela 360 yoki churimni ishlatgan vaqtimizda absolut manimiz sersam üstüge chiqib bardi bu shundaqo. Internet Explorer'ninki 6.0 hech qanday ta'sir olmaydi bu ikkisining tanlanishi. Position'ninki mushundaq roli bor. Bu yerda eskartmoqchi o'g'limiz. Men bundaq koordinat nuqtasini bekitib qo'yib bir ish qilmoqchi emas. Shuning uchun men bu yerga qanday qilaman? Avtomatik holda o'ttirib to'g'rilab turadigan bir qimmat ilishim kerak. Relay TV ni aldım. Relay TV. Relay TV ni olganning yoqi hamda buningki emergency 0 va auto oslan bu avtomatik holda to'g'rilab turdi. O'ttirib to'g'rilab turdi. Hozir ko'rib boqaylik. Internet Explorer o'ttirib to'g'rilanmabdi, ya'ni shundaqo. Yo'q, bunday emas-a, qarasak bu o'ttirib to'g'rilangan. Darishkil tarafdan o'xshash araliq qoldiryapti. Kichiklaysam kichiklaydi, cho'ng'aysam cho'ng'aydi. Shunga o'xshash araliq o'lchamli qoladi demakchi. Meningki asli maqsadim shundaq, ya'ni shundaq qilmoqchi. Ammo ani pastga sursam, Internet Explorerda bu surilib ketmayotgan o'xshashlar, churimdim qanday bo'ladi bu? Churimdim o'xshashlar surilmay ustiga mangdi. Joyi turib qolmaydi demakchi. Fixetga o'xshash. Demak, bu yerdagi shu qimmat bekitgan vaqtdagi positionga alayda diqqat qilamiz. Positionning qimmatlariga buningki biz ko'rgandek bir qancha xil parametr bor. Har bir parametrninki o'zgarishlik alaydaligi bor. Biz bu xil qimmatni bekitib bo'lganning yoqi, ya'ni topninki oq ko'rinishini elib o'tamiz. Chunki bizning buningga zaruriyati yo'q, ya'ni ehtiyojimiz yo'q. Programmada buni bekitib qo'ysak qilmaydi. Ondan keyin mayaga logo deb bir dona div qurman. Bu qanday qilish kerak? Meningki rasmimni seplab berish kerak. Background image logo. Logoni seplab pasdan bo'ldi. Buni hozircha ortiqcha parametr bekitmaymiz. Hamda betning ustiga chiqib, ma'lum narsalarni elib etdim. Men ortiq qurilgan kodlarni elib o'tay. Faqat tushuntirish uchun urib qo'ydim mana. Shunga diqqat qilsizlar. Hamda agar sizlar bu yerga logo deb bir DIV'ni eklemoqchi bo'lsanglar, hozirgidek programdasizlar. Bu logoni yoki betningki markasini bekitishning bir qancha xil usuli bor. Ammo yoki klassni eklamiz. Logo bo'ldi. Logo div bo'ldi. Bo'lganning yoqi betni ko'rsam, buningki biz egizlik kengligini bermayaptik. Shuning uchun bu hozir logoni chiqarib hamda shundaqo. Buning egizlik kengligini berish uchun 120 da 47 deb bir qimmat berishim kerak. Buningki vidisi 119 px olsun. Egizligi 41 px olsun. Bu shundaq bir narsani berganning yoqi, undan keyin bu yer logo chiqdi. Tug' belgimiz chiqdi. Qarsam mayag muxtar roz degan tug' belgi chiqdi. Ya'ni mas o'ringa tushdi. Buningda yana bir diqqat qilishga tegishli narsa bo'ladi. Biz bundaq logolarni ayrim div qurib program yozsak, biroz beyab bo'lib qoladi. Ya'ni bu yer bir ayrim bir div eklab seplab qilsak, agar men logoni orqa sahnadan o'zgartmoqchi bo'lgan bo'lsam, sizlar ASP, PHP, JSP kodlari bilan orqa sahnadan bevosita logoni o'zgartirib o'tmoqchi bo'lgan bo'lsam, uni ataytin CSS ni sandonga kirgizib bir taraf qilishim to'g'ri kelishi mumkin. Shunga biz buni bu yerda bundaq bekitmaymiz. Ya'ni rasmni bu yerda bekitmasdan rasmini del mayada bekitamiz. Biz bu yerda div yozmasak ham bo'ldi. Image class logo src del bizningki qaysi tug'uvchimiz. Maqolatni bekitsak texnik qulay bo'ldi. Agar biz ASP da oq sahnadanlamkin tug' belgining rasmini o'zgartirib etmoqchi bo'lgan bo'lsak, nayt o'lchamli holda o'zgartimiz. Mana bu yerga keldi. Bu egizlik kenglik jihatdan, bekitish jihatdan biroz beyabchilik bo'lyapti hozir bizningki rasmimiz toza degandek chiqmayapti. Buni o'ngshaymiz tabiiy. Ma'lumki egizlik kengliklarini biz bermasak bo'ladi demoqchiman edi. Eklab etdim, saqladim mana qarang. Buning egizlik kengliklarini bermasak bo'ladi.